O'tiribman qorni kutib, o'tin-po'tin chopilgan. Qish qattiqroq kelib qolsa, chopon-popon qovilgan. Pensiya-mensiya tugab qolsa, banka-manka yopilgan. Go'sht-po'sht yegim kelib qolsa, kurka-purka boqilgan. Chalab-palab qilay desam, chakki xalta osilgan. Non-pon kulcha yopay desam, g'o'za-poya bosilgan. Oqshom tushib qolay desa, ko'rpa to'shak solingan. Shig'ir-pig'ir aytay desam, ay jurakkinam olingan. Janjal-panjal qilay desam, Xitr boboy uxlagan. Pul-mul so'rab olay desam, cho'ntagini mixlagan. O'z qopchig'im titib ko'rsam, pensiya-mensiya tugagan. Ha, kelajakka yetib keldik. Kelsam soyuz qulagan. Qizlar shalvar kiyib olib, kallasini o'ragan. Puli bori umra ketgan, pul izlagan Dubayda. Soyuzda yo'q mollalari mustaqilda ko'paygan. Odamlarda nafs uyg'onib, vijdon esa uxlagan. Qo'li baland bo'g'onlari pulni qorday kuragan. Boshqalari mahalladan borib ko'mak so'ragan. O'nqir cho'nqir yo'llarda ham radar qo'yib o'ragan. Jursa, tursa, o'tirsa ham bir nimalar to'lagan. Olimasi jargon bilan xulosani boplagan. Qozisi ham juvib tarab so'kong'ichni oqlagan. Juribmiz-da mana shuytib zo'rning so'zini somonlab, o'tgan asr izi o'chgan o'rislarni jomonlab. Soyuzdagi katta navbat tartiblari buzilgan. Kolbasaga bo'lgan navbat metangazga tizilgan. Brejnevning tekin to'ki shaxmat tarzida uzilgan. Moyli ishlar boyvachchalar orasida poylangan. Oddiy elat belni boylab ko'payishga shaylangan. Bo'yi jetsa bolalari mardikorga taylangan. Ay, ma'limlari bir-birining chachin julib urushgan. O'quvchilar boyvukni tomosha qilib turishgan. Ota-ena ne bo'lsa ham ma'limlardan ko'rishgan. Bolasining yonin olib ma'lim bilan urushgan. Ey, bilim bilan tanilganga e'tibordan darak yo'q. Dunyoga dong taratsa ham uylar tugul barak yo'q. Baksur-maksur kurashchiga qo'sha uylar, moshinlar. Ha, kelajakni gullatarda udar og'an boshlilar. Ey, sahalgina quloq tuting ustozlarning so'ziga. Bilim foyda vatan uchun, sportchiniki o'ziga. Ha, qadriyatlar bu zamonda boshqacha bo'lib boryapti. O'qiganmas shustriylari rizqini topib olyapti. O'qib diplom olgani ham ish qidirib tolyapti. Ish topgani hisobini tovolmayin qarayapti. Tomoqdan pul ekonom qilib moshin bozor boryapti. Katta-katta to'ylar qilib hukumatdan nolyapti. Mardikordan topgan pulga saroyday uy solyapti. Qimmat artist to'yga aytib qarzga botib qolyapti. Puli bilan yesi bori bironta ish ochyapti. Pulni topib iz topmagan to'yda pulini sochyapti. Ha, optimistlar kelajakka ishonch bilan boqyapti. Profiliga chiroyli qilib har xil rasm sochyapti. Pessimistlar qo'lini siltab chetga qarab qochyapti.